Ben min kesip tapdım. Tuşkun, bana kuş hoş geldi. Şun mıydı? Yaman. Çünün mü? Var mı aşın otur? Yakıp ki. Otur mu aşın? Sana otur ha. Otur. Ha bir tuşkun mu? Otur mu? Tuşkun kim? Otur, bana para domlardı, para üstüm. Tuhtağın, tuhta ana. Buna ınsap var mı? Otur. Tuşkun, tuhtadı tuşkun da. Hemen cahide suyut var. Turun. Akanan ınsapı yok mu? Bize kışlattı suyut yok. Şu suyutlar bize gidiyor. Aşırı kalktı koyacağım. Kışlak dahil. Men qara qamalasan gasib etdi. Men qara menjada odamla shunday o'tir. O'tiray. Men oldim o'tiray. Qiziqaman. Orqadan o'tir, oldiga o'tirma. Ye, salat o'tayapti. O'tir bo'ldi. Ye, o'tir. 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 Nasib. O'tir deyapman. O'tir. Ha, suvchilar bitib, kukku. O'tir. Javob berishdi. Hurmatli ham qishloqlar salom alaykum. Mana biz kezdek tapdi qishloqdan. Itib bulbulchalar bilan serib keldik. Iltimos sizlardan. Bitta padishkaga chiqmisizlar? Mening pulimizni bitir. Ya bor o'tir deyapman. O'yaman. Otangni telefonimni o'tir. Qadrdonlar bitta layk, bitta podpiska bosib o'tingizlar. Shunday yuraklarim dosh bermayapti, mana shu qiliqlari bor. Asablarim bor, miyalar dik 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 urar, yuragim seni ko'rsamib ketyapti. O'tir. Bunicha maosh yo'q. Kalla go'sht. Skameyka qildiryapti-ku. Nima deysan? Hurmatli, assalomu alaykum, hurmatli Nasim Xolov kanalini muxlislari, ijod hali oldinda. Ana shu akamning kanalini borib bitta yaratoraylik. Nasim akamning kanallarini oldi. Qurbaqachalar. Ey kalla go'shing. Nima o'chirsin? Kutini qislar kerak. Do'stlar, bugun ajoyib ajoyib efir bo'ladi. Birinchi eng zvezdalarda bugun prank qilamiz inshaalloh. Videoni kuzatishga davom etinglar. Podpiskani bosamiz, million qilamiz. Давай, go. Go. Allohu amin. O'tirgan o'tirimiz o't bo'lsin. Do'stligimiz abadiy bo'lsin. Hamisha mana shuni gullamasdan turay. Menga ko'p qaraveraman. Ko'zing o'yvolaman. Qarasha. Qarama, nasmakiga qara. Qaqadan qaraveraman. Allohu amin. O'tirgan o'tirimiz o't bo'lsin. Doim do'stligimiz abadiy bo'lsin, og'ajon. Siz ham ishlaydigan omad. Mana shu iprlaringiz, yutlaringiz 1.5 million bo'lib, layklaringiz 4 million bo'lib ketsin. Inshaalloh. Agar biz orqamizdan foydalansak, sutka beramiz. Tushundingizmi? Ko'ramiz. To'xta. Og'a. Ha. Qara. Ha. Yutdi podpischilaringiz-ku, menga o'xshab mana shu deb uchib chiqaversin aka, mana shu deb. Akalar, davay bosingizlar, ha. O'lmasin. O, sen yo'q. Nima qilib qo'yding, ey? Ne? Sizni mashinangizdan tushib olgan kelsiz-da, bilgan yo'q janob. Mana shunaqa bo'libdi. Abdusha aka. Yo'q, yo'q, charchamangiz. Bittasiz. Yo'q, yo'q. Nasim aka, omad. Mana sokingan joyga 40 tashlaysiz. Bo'ldi, bo'ldi. Bu azart uchun bu. Bo'ldi. Nasim aka ishlariga omad hamisha. YouTube gullab yashnasin, xalqimizga xizmat qilsin oxirgacha. Inshaalloh. Rahmat, salomat. Bo'lsin jigarlar. Ha, umraga jo'natamiz. Umradan keldingiz, ha? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qanday, hoja aka? Zo'rmisiz? Umraga qanday ekan? Zo'r, zo'r, zo'r. Ey, mashalloh. Assalomu alaykum, aka-ukalarim, jigarlarim. Mana shu bolani men peshonasida o'paman deb edim. Assalomu alaykum. Charchamayapsanmi? Bu jasur bu. Bu jasur. U internetda bitta ikkitasi ota-onadan so'kishni biladi. Abu ukalarimizga turib bera olmaydi. Malladiz, jasur. Gap bo'lishini kutib. Ona bosinglar. Onadan so'kan. Berga titqib qo'yib yormasak bo'lmaydi do'stlar. Qanday o'zi? Zo'r aka. Ey, mashalloh. Yasha Surg'onim deydi-ku. Faqat gazni bo'lsamiz. Vaqa. Endi bu yerda raypan, raypan. Bu yerda yana bir, ha, yana bitta raisimiz kelgan.
Bir jigarimiz. Assalomu alaykum. Qanday rahat. Qadrdonlar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Men o'sha Rashid. Qo'llar joyda, hammang qarab turing. Bitta layk bilan podpiskan bosib o'tinglar, 1 million qilaylik, nasim akamni. 1 million qilmasalaring bo'lmaydi lekin. Yangi jin chiqibdi, jin qo'yamiz. Bosinglar. Xullas do'stlar, mana jigarlarimiz kelgan ekan, o'tirib bir suhbatlashib, xudo xolasa inshaalloh yaxshi mavzular haqida gaplashib turibmiz. Salomat bo'lasizlar, charchamanglar.